Samarqand bugun mintaqaning turizm xabiga aylanib bormoqda. Qo'qni kentning sayyohlik va investitsiyaviy jozibadorligini oshib borishi bilan birga transport infratuzilmasini yanada yaxshilashga ham ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Shaharda barpo etilayotgan xalqaro avtovokzal ham ayni yo'nalishda hayotga tatbiq qilinayotgan istiqbolli loyihalardan biridir. Yangi O'zbekistonning turizm darvozasiga aylanib borayotgan Ko'xna va Boqiy Samarqand shahriga tashrif buyurayotgan mahalliy va xorijlik sayyohlarga transport xizmati ko'rsatish sifatini yanada oshirish maqsadida xalqaro avtovokzal barpo etilmoqda. Mazkur avtovokzalda kuniga 15 mingdan ortiq yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratiladi. Xalqaro avtoshox bekati bo'ladi. Bu yerda o'z ichiga 100 ta katta avtobus, 300 ta mikroavtobus, 300 ta yengil turdagi mashinalarni o'z ichiga oladi. Bular 24 soat ish faoliyatida bo'ladi va 1000 kishini ish bilan ta'minlaymiz. Avtobuslar Xitoy va yana bir ikkita chet davlatlari bilan shartnoma qilingan holda import qilib kirgiziladi va ular shu qo'shin davlatlarga transport vazirligi bilan kelishilgan holda qatnovlari yo'lga qo'yiladi. Cho'ponota tepaligi hududdagi bo'sh turgan hududda barpo etilayotgan mazkur zamonaviy avtovokzal 5 gektar maydonni egallagan. Loyiha ishga tushgach, avtovokzaldan O'zbekiston bo'ylab hamda Rossiya, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston va Qirg'iz Respublikasiga qatnovlar yo'lga qo'yiladi. Kuniga xalqaro liniyalar 2 martadan bo'ladi. Masalan, ertalab bitta liniya yo'lga chiqadi, kechga bitta liniya yo'lga chiqadi. Va shunaqasiga 4 ta davlatga 8 ta liniya yo'lga qo'yiladi bir kuni ichida. O'zimizni masalan Toshkent, Navoiy, Buxoro, Qarshi va yana ko'p viloyatlarimizga kuniga 3 martadan qatnovlar yo'lga qo'yiladi. Darvoqa, mazkur xalqaro avtovokzalda 100 o'rinli kutish zali, mehmonxonalar, umumiy ovqatlanish shoxobchalari, restoran va savdo nuqtalari, servis markazlari ham quriladi. Xalqaro avtovokzal ish boshlagach, 1000 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi.